bitta taxminan nonni ishlab chiqarilar ekan. Ya'ni ular bitta dubldan olishga harakat qilishar ekan. Chunki mablag'i kamroq bo'ladi deb. Xo'sh, nima uchun bu to'g'risida so'radingiz? Hozir film to'g'risida. Chunki bizda ham hozirgi paytda kinofilmlar juda ham ko'p ishlab chiqarilyapti, lekin bitta dubldan olinadi deb ayta olmayman. Sifati juda ham yaxshi, kundan-kunga yana ham sifatli bo'lib bormoqda va qarangki, yangi kinofilm ishlab chiqarilibdi. Istanbullik milliarder. Qanaqa nomini qalay, milliarder. Bu o'zi qanaqa yo'q. Istanbullik kelinga bir kuyovda ya u. Shuna bo'lsa kerak. Shuni bilib olamiz hozir. Kelib chaqiramiz ijodkorlarni. Ha, demak, hozir Istanbullik milliarder filmi ijodkorlari tashrif buyurishgan bo'lsa, ssenariy mualliflari, rejissyor, prodyuser, aktyorlar hammasi shu yerda. Kelib chaqiramiz. Chalinglar, unda pozitiv bir musiqa dovolsa, aktyorlar. Bu olamiz ijodkorlarimizni. Xo'sh, sizlarga birinchi savol. Ichingizda Istanbullik milliarder kim o'zi? Shu savol meni ham qiynaydi. Kim o'zi Istanbullik milliarder? Mana rejissor. Biz rejissorlar albatta prodyuser milliarder qilinish niyatida milliarder degan film olmoqchimiz. Albatta bu hazil. Milliarder aslida Muhammad Iso Abdulhayrov. Afsuski, u inson bugun tug'ilgan kunlari. Afsus, studiyaga kelolmaganlar uchun. Studiyaga kelolmaganlariga afsus, lekin ularda yaxshi ma'noda bugun tug'ilgan kunlari. Shu fursatdan foydalanib, uni yomon ma'nosi ham bormi? Qana birgalikda tabriklab qo'yamiz. Tabriklar Muhammad aka. Film rejissyori Ozod Shams. Hozir endi film haqida gapirib o'tdingiz, qisqacha yana gapirib bering, nimadir bizni bilmaydigan ma'lumotlar bordir. Film haqida gapiradigan bo'lsak, mana bu yerda ssenariy mualliflari o'tiribdi, prodyuserimiz o'tiribdi va aktyorlarimiz o'tiribdi. Filmda 20 dan ortiq elimiz suygan aktyorlar, aktrisalar ishtirok etishmoqda. Ozod Shams, bu filmni olishga sizga nima turtki bo'ldi? Odamlarga yaxshi kayfiyatda haj biya bermoqchimisiz yoki qandaydir bir voqea sabab bo'ldimi, nima sabab? Endi buni ssenariy mualliflaridan hamcha so'rashimiz kerak. Feruzaxon, Saidaxon ssenariy mualliflari qanaqa o'zi qayerdan g'oya keldi ilhomlanib? Bizaga har doim g'oyani prodyuserimiz yetadi. Bir kun telefon qilib chaqirdilar, tez yetib kelinglar deb, nimadir yonyaptimi deb bordik. Yonmayotgan ekan. Yo'q, yonmayotgan ekan. Shu ssenariy tug'ilayotgan ekan. Yurak yonayotgan ekan. Aslida yonayotgan ekan yurak. Yurak yonayotgan ekan. O'shanda bordik. Borganimizda mana shunaqa bir film qilish niyatimiz bor. Komediya. Bosh rolda Muhammad Iso Abdulhayrov deb aytdilar. Keyin o'shandan boshlab sekin kelamiz Saida bilan o'ylab ketdik. Filmni asosiy g'oyasiga to'xtaladigan bo'lsak, birinchi navbatda o'zbek xalqidagi eng yuqori insoniy tuyg'ularga bag'ishlashga qaror qildik. Ya'ni mehr-oqibat, bolajonlik, o'zbek xalqida kuyunchaklik, mehribonlik, jonkuyarlik bor o'ziga xos. Masalan, o'zini boshiga muammo tushib turgan bo'lsa ham boshqa biror inson yordam so'rasa, joni bilan yordam beradi. Filmda mana shu kabi ta'sirli holatlarga asosiy urg'u berildi. Yana bir asosiy maqsadlarimizdan birini aytib qo'ymoqchimiz. Mana Samandar akamiz ham bir paytlar film olgan, filmni qanchalik qiyinligini o'zingiz guvoh bo'lgansiz. Ha, u o'tgan asrda bo'lgan, nima qilasizlar? Prezidentimiz tomonlaridan aytilyapti, biznesmenlik, yurtimizga qaysir ma'noda o'zini hissasini qo'shish. Mana shu narsalarni ham qamrab olgan, milliarderlik, ya'ni ishbilarmonlik, xalqiga foydasi tegish. Biz kinochilar doimo bir narsani olg'a suramiz. Kulni tagida haqiqat. Bu shunchaki kuldirish kerak deb kuldirish emas. Mana shu filmimizni tag negizida bular aytib o'tgandek, odamiylik va ishbilarmonlik hamma-hammasi mujassam. Lekin komediyani imkon qadar jiddiy o'ynash kerak deb o'yladim-man, chunki komediyani kulgili bo'ladi deb o'ynasa ham har doim ham chiqolmaydi menimcha. Asqarjon nima deydi bu to'g'risida? Asqarjonni shunchaki olib kelishibdimi desam, yo'q, gapirar ekan. Endi navbat keldi-ku. Yo, to'g'ri, komediyani jiddiy o'ynash kerak. U yerdagi vaziyatlar kulgili sodir bo'ladi. Kulgili vaziyatlarga boy, lekin baribir bizni aktyorlarimiz, rejissorimiz ham shuni talab qildi. Shu sahnani o'zi kulgili bo'lgani uchun jiddiyroq o'ynab berishga biz harakat qildik. O'sha vaziyatda siz aytgandek, o'sha komediyani ham jiddiyroq o'ynashga
harakat qildik. O'zi umuman voqeani o'zi jiddiy, juda jiddiy. Qurol tirab turibdi, jiddiy bo'lsa kerak aslida. Albatta, bu yerda o'sha qurol tiragan sahnalari bor, jang sahnalari bor. Filmga turk aktyorlari ham jalb qilinganmi? Albatta. Avvalo assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Jiddiyni aytib o'tamiz. Umuman O'zbekiston va Turkiyada turli xil tadbirlar o'tkazishdi. Juda ham faollar, katta tadbirlar o'tkazasiz va shunda mana shu filmni o'sha yerda suratga olishda ham juda ham yaxshi hamkorlik qilgansiz. To'g'ri. O'zbek millati qaysi bir davlatga borsa, o'sha davlatda qanaqadir o'zini millatni tanish qanaqadir. U hammada ko'rishimiz mumkin. Shaxsan o'zimning faoliyatimda birinchi Britaniya Londondan boshlaganman, keyin Turkiyaga borib turib mana shu millatni, vatanni tanish uchun qo'ldan kelgancha shu kungacha shu ishlarni qilib yuribmiz. Kinoga kirib borishimiz mana shu yigitlar sabab bo'ldi. Sababi biz birinchi, agar esingizda bo'lsa, birinchi kinoyimiz Sniper deb nomlandi. Juda ham bir mana Feruzaxon yozganlar, Saidalar birga edi. Buni bitta o'qigan paytimda u o'sha narsaga bog'lanib qolgan edim. Keyingi bizni rejamizdagi bo'lgan serial edi, lekin serial hozir mana yaqinda boshlaymiz, xolosa. Bu Istanbullarda degan kino bilan kelishdi bular Turkiyaga. Men o'sha yerda mana shu qo'limdan kelgancha o'zim faoliyatimdan kelib chiqqan holatda turk aktyorlari, turk san'atkorlari, bular ham hammasi mashhur san'atkorlarimiz. Ularni kinoga jalb qilishga va maqsadimiz ikkita davlat o'rtasidagi do'stligimiz, mana shu do'stlikni rivojlantirish, yanada birma deydi, ikkita xalq orasidagi madaniyatimiz, ma'rifiy bir bunaqa kinolarimiz, san'atkorlarimiz bir yaqinlashtirish. Chunki kino juda ham katta muhim o'ynaydi, millatni, vatanni tanitishda. Shu sababli hozir juda katta rejalarimiz bor yana. Shu rejalar asosida bolalarni birga yo'l davom etamiz. Necha kun ishladinglar Turkiyada? Turkiyada 10 kun davomida yarim soatlik epizodlarimizda shunaqa bir chiroyli harakat qildik yaratishga. Lekin mana shu yerda bo'lgan hamma aktyorlarimiz, mana turk bosh rolidan deymiz, turk tarafdan, to'g'rimi? Xudo xolisa bir yaxshi natija bo'ladigan umiddaman. Demak, siz tomonlama ham tarjimon sifatida ham ancha ko'magingiz bo'ldi. To'g'ri, tarjimonlik. Xo'sh, premyerani qachonga mo'ljallayapmiz? Qachon mazza qilib ko'ramiz, kulamiz bu filmni? Buni prodyuserdan so'raymiz, Rustamga. Taklif uchun rahmat sizlarga. Xursand bo'ldik. Ko'p ko'rganmizni ko'rsatuvlarni kuzatib boramiz. Film premyerasi keladigan bo'lsa, biz sentyabr oxiriga mo'ljal qo'yganmiz. Istanbullik milliarderni o'zi e'lon bo'ladi. O'ylaymanki, davrada hozir suhbatga tortmagan yoki ovozlar eshitilmagan ikkita inson qoldi. Sitoraxon singlimiz hamda mana bu Qorako'z ukamiz ovozlar eshitilmadi. Men o'ylayman, bu yosh singlimiz ikkita mashhur ssenarist bilan birgalikda rasmga tushaman deb o'tirdilar deb o'ylayman. Bu filmda o'ynagan rolim unaqa juda ham katta emas, lekin kerakli rollardan biri. Yosh muxlismi yoki bular ham gapiradimi? Bu yigitimiz sizdan so'ramoqchi edim, kim bo'ladi? Bu yigitimiz yosh aktyorlardan, mana shu filmda debyutmi? Debyutmi? Bu yigitimizni boya aytib o'tgan rolimizni bosh qahramoni, ya'ni yosh bo'lishiga qaramasdan Muhammad Iso akani yoshligini o'rgatadi. Abdulhayrovni bizneslarini gurkuratib, yashnatib yuboradigan inson. Begzodga savol. Milliarder bo'lishi qonun qoidalari bor aslida. Mana shu filmda bormi shu qonun qoidalar? Bilib oldingizmi qanaq milliarder bo'lish mumkinligini? A, bilmaysizmi? Bila oldim. Naqa yolg'onchi emasman. Bu ukamiz o'zlari kamtarin bo'lgani bilan agar xohlasanglar bir chiroyli raqsga ham tushirib beradilar. Ichida g'uj-g'uj talant, faqat gapirishga usta emas. Shunga biroz tushunasizlar. Bo'ldi, hozir ketayotganda raqsga tushasiz. Samandar bilan ikkalaligisi birgalashib bitta raqs tushsa bo'ladi-yu. Hammamiz Samandar kamchilik ustamiz. Kikiga o'ynaysizmi, kikiga? Aynan. Kikiga o'ynayvering. Gitaronalardan biri Kiki. Mayli, hazillashamiz. Bu hazil tariqasida aytilgan gaplar hammasi. Umumiy olib qaraganda, men Fattohxon sayti ijodkorlarini kino ssenariy ustida ham ishlashlarini birinchi marta. To'g'risi, mana xabarim yo'q ekan. Men ham bundan bir 3-4 yil oldin eshitgandim, juda ham hayron qolgandim. Ha, hozirgi paytga kelib 3-4 yil bo'ldi. Albatta, mening aybim. Hayron qolganingizga 3-4 yil bo'ldimi deb? O'sha 3-4 bo'lmadimi albatta. 3-4 yildan beri hali ham o'sha hayron bo'lib yuribman. Quruqdan ortiq filmlar undan tashqari. Eng mashhurlari sanab o'ting. Oqibat, Oqibat 2, Jigarbandim, Rashk, Sevadi sevmaydi, Vahshi, Ko'z yoshim, Bardosh, Munchog'im. Feruzani umuman boshqa bir davlatda yashasangiz, o'sha davlatni yaxshi tarafi bor, yomon tarafi bor, o'zini bir nima deydi, o'ziga yarasha yutuqlari bor, to'g'rimi?
Mana shu yutuqlarni ko'rayotgan paytda kino san'atiga endi qiziqishim ortgandan keyin ssenaristlarni tanishib chiqdim Turkiyada. Ular yozgan ko'p kinolar, seriallarni ko'rib chiqdim. O'sha paytda Ruslan chiqqan paytlarida Sniper rivojlanayotgan paytida bular menga Turkiyada ekan ssenariyni jo'natdilar. Elektroponchida. Men birinchi o'qigan paytimda Feruza yozganini bilmasdim. Keyin ma'lum bo'ldi. Tanishdik, o'zimizni Feruza yozar ekan deb. Juda ta'sirlandim. Feruza Saida Bilgalida yozganini eshitgandan keyin xursand bo'ldim. I uni bir o'qib chiqqan paytimda bu kim deb so'radim. Shunda aytdiki, Feruza men anchadan beri taniyman. Necha bizni faoliyatimizni har doim o'zlarining veb-saytlari yoritib kelarlar, ham jurnalist sifatida bilasan uni. Shuning uchun men ko'rib juda ham xursand bo'ldim. Premyera kuni ma'lum bo'ladigan bo'lsa, albatta prodyuser bilan birgalikda ozochamiz qolaversa, albatta bir nima deydi, yangiliklar orqali yoki Instagram orqaliimi va hokazo bilib olamiz va iliq kutib olasiz deb o'ylaymiz. Hozircha ko'p narsa sirligicha qolmasin. Qizil yo'lakchalar bilan filmni to'g'risida ekanligini qizil karpetmi, red karpetmi bo'lsa kerak deb o'ylayman. Sentyabrning boshida Shurik Toshkentdan ko'rsak, sentyabrning oxirida mana Istanbullik milliarderni ko'rar ekanmiz. Umuman olganda studiyamizga tashrif buyurgan bitta aziz mehmonimiz shuni aytib o'tgan edilarki, nonni biz har kuni yeymiz, lekin jonimizga tegmaydi. Xuddi shunday qiyoslagan holda sizning filmingiz ham mana shunday filmlarni sirasiga aylansinki, ko'rgan sari ko'rgisi kelaversin xalqimiz. Mana shu tilak bilan sizlarni kuzatib qo'yamiz va studiyamizga premyeradan so'ng qanday bir hayajonli bir sizning taassurotlaringiz bilan kutib qolamiz. Har bir kuningiz sevimli kun bo'lsin. Xush kelibsizlar. Rahmat. Rahmat kelganingizga. Chalinglar, Saro jamoasi. Oshxona